Salam dostlar va chaqa. Composition EPG 4 darslarimiz davom etadi. Oxirgi darsimizda reflekslardan tanishib chiqqandik. Ya'ni qanday qilib reaktivlik hosil qilish haqida batafsil gaplashib o'tgan edik. Bugun shu o'tilgan mavzularga doir ozgina praktis qilamiz va yana ma'lum bir yangi narsalar o'rgatishga harakat qilaman. Bo'lmasa, shu oxirgi darsimizda reaktivlikni ko'rgandik, change text, refle bilan tanishdik. Endi bular o'chirib tashlaymiz. Hozircha shart emas. Bizga faqat setup bo'lsa bo'ldi. Bu yerda ro'yxatga qaytamiz. Nimagada qizil chiqib qoldi. Return bu yoqqa joylashamiz. Bo'ldi. Endi birinchi navbatda nima qilaman? Bu yerda masalan inputda ochsak type text bo'lsin va bu yerga let's deb o'zgaruvchi ochaman. Let input value deyman va bu refga olaman. Refni yuqori import qilganmiz va hozircha bu bush string tursin. Endi return qilaman. Setupdan chiqib ketdi. Hammasini tasvirlashda bo'lish kerak. Return nima qilaman? Input value'ni berib yuboraman. Va yuqoriga chiqamiz. Bizda biz options API'da foydalanganimizda v modul degan narsa bor edi. Faqat unda yozganimizda data ichidan olar edik. Endi v modul deyman. Nima keldi bizaga? Input value keldi. Va nima qilaman bitta? Constant get input value degan bitta metod yarataman. Funksiya bo'ladi. Console.log nima deyman? Input value'ni qiymatini chiqar deyman. Va bundan oldin nima qilishimiz kerak? Pastga tushamiz va o'zimiz yozgan metodni berib yuborishimiz kerak. Get input value va pastdan bitta button ochaman. Button get value degan nom beramiz. Endi click bo'lganda nima bo'lsin? Get input value degan metod ishga tushsin. Tekshirib ko'ramiz. Bu yerga biror narsa yozaman va get value'ni bossam menda obyekt qaytaryapti. Yani buni ichidan biz qiymatni olib olishimiz kerak. Qiymatni albatta bu yerda obyektda ko'rishimiz mumkin. Value degan o'zining ključi bor. O'shandan olamiz qiymat. Hozir tekst yozganimda mana bu yerda tekst kirib keldi bizga. Endi input value'ni ichidagi nima deyman? Value degan qiymatini kluchi bor o'zini. Natijani endi chiqarsak, biror narsa yozaman va buni bossam menga nimadir error qayta input value, bu yerda qo'shilib qoldi. Endi to'g'ri bo'ldi. Endi qaytadan ishlatamiz, nimadir yozsam mana bizga inputdan ichidan ma'lumotni qaytarib beryapti. Hozir biz buni setupda ko'ryapmiz. U options API'da ko'rganimizda datani ichida o'zgaruvchi ochardik va v modulga bog'lab, keyin metodni ichini metodus degan obyekt bor edi, uning ichiga get input value degan metod yozib olishimiz mumkin edi. Composition API'da hamma narsa setupni ichida bajariladi bitta qilib. Va bu bizga ancha qulaylik imkoniyatlarini yaratib beradi. Endi yana bitta o'zgaruvchi ochaman. Let's users degan barobar ref qilaman va u nima bo'lsin? Birorta array bo'lsin. Endi nima qilaman? Console'ni o'chirmay, shunchaki console.log'ni o'chirib tashlaymiz va hammasini o'chirib tashlaylik. O'chirib tashlasak yaxshi bo'ladi. Nima qilaman? Endi console.log users'ni chiqarib ko'ramiz. Nima chiqar ekan?
bunu bosganda mana menga yana obyekt keldi va uni ichidagi qiymatni chiqaramiz. Hozircha bizda hech qanaqa qiymat yo'q, chunki array turibdi. Bizga arrayni qaytarib berish kerak. Mana proxy array keldi bizga. Langzi 0. Endi nima qilamiz? Masalan, inputni qiymatini olamiz va arrayga qo'shib qo'yamiz. Bu uchun nima qilamiz? If deyman. Agarda tekshirib olishim kerak. Inputda ma'lumot kelyaptimi yoki. Input value teng bo'lmasa, ya'ni ichidagi qiymati teng bo'lmasa nimaga? Bo'sh stringga nima deymiz? Usersni ichidagi arrayga value'ni olamiz, nuqta qo'sh qilamiz. Nima? Input value'ni ichidagi qiymatini aks qilib else yozib qo'yishimiz mumkin. Aytdikki, iltimos inputga ma'lumot kiriting deb. Ma'lumot kiriting deb yozib qo'yamiz. Ketdi, tekshirib ko'ramiz. Hozir jonat yo'q. Mana iltimos inputga ma'lumot kiriting. To'g'ri ishlayapti va shu joyda console.log nima deyman? Users ichidagi value qiymatini chiqarib qo'y deb bosib qo'yishimiz kerak. Ketdi. Masalan, Jamshid deb yozaman. Jamshid keldi. Va shu joyda orqaga qaytamiz. Userni chiqarib qo'ygandan keyin input value ichidagi value'ni yana bu stringga tenglab qo'yamiz. Bizda reactivity ishlayapti hammasi, chunki ref bilan beryapmiz va yuqoridan refni yozib import qilib qo'yganmiz. Shuning uchun bizda hozir reactive ishlayapti to'g'ridan to'g'ri. Default holatda composition API reactive ishlamaydi options API'ga nisbatan. Ketdi. Bosdik. Mana yana bosamiz, nimadir yozib tashlaymiz. Ikkita bo'ldi. Proxy. Nimadan yozamiz? Hammasi bizda to'g'ri ishlayapti. Yuzga qo'shilyapti. Endi shunchaki yuqoridan yana bitta deb ochib qo'yamiz. UL li ochaman. Label qoldi. Li kerak bizga. Tabni bosaman. V find must V for nima deymiz? Unda biz get input value berib yuborganmiz. Endi biz arrayni ishlatib olishimiz uchun arrayni ham aytib qo'yishimiz kerak. Nima deymiz? Arrayni ham return sifatida berib yuborishimiz kerak. Array users va usersni berib yubordik. V4 deyman. Yuqoridagi yozaman. Nima deyman? For stack ila aylanib chiqamiz. User degan o'zgaruvchi ochdim. Sen deyman. In usersni aylanib chiq deyman va unikalni bo'lish uchun keyin o'ziga ham userni berib qo'yishim kerak. Va bizga userlarni chiqarib ber deyman. User deyman. Endi shu yerda ham yozib ketishimiz mumkin. Bitta v ochaman. V if deyman. Nima deyman? Agar user bo'lmasa, ya'ni bizda hozircha user bo'lmasa, bu yerda yozishimiz mumkin. Bizda hozircha userlar mavjud emas deb. Endi hozir if buni shunday o'chirib tashlaylik. Bu yerga userni chiqaramiz. Nimaga kelmadi? Tekshirib ko'ramiz. Users'ning qiymatiga push input nima deyman?
input'un içindeki temelde konsol noktada gözlerini alıyor, input value'ını yine boş kılıp koyduk. Ama doğru işlerdi. Return input value ve gözlerini biri bir bordik. Konsol noktada gözlerini çıkarsak. Ne madde yazıp kuramız. Bölge geldi. Yana geldi. Bossek. Ne kadar çıkmayaptı. Sabah tekrarımız. User'sını alıyor ki push input value. Console.log user çıkarttı. Input value'ını bu string koydu. Ve biz user'sını verip bir bora yapmaz. Lekin biz demo mu var? Haa bürge. User yazdık buraya. Lekin geçirip kuramaz. Get value'ı bastık. Bana indi kele yaptı. 1 2 3 Bu yer. Biz bu yerge user'ını uçup taşıyken kalmaz. İtibar kurmaktan. Şimdi fakat nokta çıçık oluyor yaptık. Şimdi şuradan tam açı açmak mümkün. Eğer bir de pi açamam. Nima deyman? VF deyman. Agar user bo'lsa deyman. Bu yerga userni chiqarib qo'yaman. Aks holda pin ichida shunchaki yozib qo'yishimiz mumkin. V else. Bizda hozircha userlar mavjud emas. Bizda hozircha userlar mavjud lashdi orqaga qaytamiz ozgina mavjud emas deb yozamiz. Hozircha bizda user yo'q. Boshdan tekshiramiz. Lin ichida biz v for user and users user kelyapti. Agar user bo'lsa user'ni çıkar, aks halde user mavjud emas degan edik. Lekin bunu basıp görsek, biz hozirroq shartni noto'g'ri beribmiz bu yerda. Bunu şimdi o'tib tashlayman. Nima deymiz? Tepaga yozib qo'yaylik, shunchaki yo'lni tepasiga. Bitta patik ochaman. Bu yerga yozaman. En yaxshi qulay varianti shu v f deyman. Agarda deyman kelayotgan mana bu users'ni length'i 0 ga teng bo'lsa deyman berib yuborgan users nuqta length'i barobar 0 bo'lsa shunchaki bizda hozircha userlar mavjud emas. Mavjud emas deb qo'yamiz. Shekillingizni aks holda bu yerga user'ni chiqarib qo'yamiz. Ketdik. Tak, nima xato bo'ldi? Finajiga va if users lingzini bizda hech yuzlar mavjud emas. Lingizda v for user and users keyga user. Nimaga xatolik beryapti tekshirib ko'ramiz. Buni olib tashlaylikchi. V4 user in users keyga user va user'ni chiqaryapmiz. Afsuski lini yarmi tushib qolibdi-ku. Bo'ldi. To'g'ri ishlayapti. Endi yuqoriga ochib qo'ysak bo'ladi. Ptiga ochaman. Bunu doğrusu dilden dışarıda alıp böyle gülüge çıkasamayın. Ve F şart biramız. Eğer deyemem. User's nokta length barobar 0 bo'lsa. Bizde hozircha user'lar mavjud emas deb qo'yamiz.
Bo'ldi, page turadi bu yerda. Bizda hozircha userlar mavjud emas. Ketdik. Masalan, Salim. Salim deb yozamiz. Get value Salim chiqdi. Endi ko'rishingiz mumkin, bizda hozircha userlar mavjud emas. Bu yo'qolib qoldi. Nima uchun deganda, bu yerda kelyapti. Default holatda error dilingiz 0 ga teng. 0 ga teng bo'lgani uchun yozuv chiqib turibdi va ikkalasi qanotlanib, natija VF da true bo'lgani uchun bu yozuv chiqdi. Ve user bitta bo'lgani uchun o'zi bu shart bajarilmaydi ve bu yerda PTG yo'q deb o'zi hisoblashimiz mumkin. Video yozilyapti. Ketdi. Endi shu yerda o'rganib sabitdik. Yo'lga yozib qo'yamiz. List style type nan deb nuqtacha qo'yamiz. Ketdi. Bizda hozircha yuzlar mavjud emas. Bu chiqdi. Masalan, Salim deb yozaman. Keldi, Salim keldi, tepadan qo'shildi. Jasur deb yozaman. Keldi, bu yoqdan chiqdi. Abdurrahmon deb yozaman. Voy, Abdurrahmon. Lutfulla, mana bizda hammasi to'g'ri ishlayapti. Bo'ldi bizda ishlar. Shunchaki bu yuqorida dedi inputdan keyin tushirib qo'yamiz. Chiroyliroq chiqishi uchun. Nima qilamiz? Bu yerdagi input bilan vaqtini tepaga chiqarib qo'yaylik. Shunchaki Ctrl C qilaman va nima qilamiz? Divdan yuqoriga chiqarib qo'yamiz. Mana bizda hozircha yuzlar mavjud emas. Buni tepaga chiqarib qo'yamiz. Bundan ham tepaga chiqarib qo'yamiz. Ketdi. Kopyera ochildik. Va inputni tepasiga chiqarib qo'ysak ham bo'ladi. Voy, nimagadir xatolik berdi. Shunday orqaga qaytamiz. UL bilan ketib qopti bu. Pastga bo'ldi. Tepaga chiqarib qo'yamiz. Ctrl V. Mana bizda hozircha yuzlar mavjud emas. Agar shunday qilamiz, agar bu yerga ham yozib qo'yishimiz mumkin. V ochaman yana bitta tik. V F deb yozib qo'yaman. Agar users.length bo'lsa 0 bo'lmas kerak, xullas 0 ning kattasi ham bo'lish kerak. Length bor bo'lsa o'zi true qabul qiladi. Bizdagi userlar soni nima deymiz? Shunchaki users.length deb qo'yishimiz mumkin. Mana tekshirib ko'ramiz. Agar user length 0 ga teng bo'lsa, bizda hozircha yuzlar mavjud emas. Aks holda bizdagi yuzlar soni deydi. Bu yerdan 2 nuqta qo'yamiz va natijani ko'rishimiz mumkin. Bo'ldi, hozircha birinchisi turibdi. Men Jamshid deb qo'shdim, bosdim. Bizdagi yuzlar soni 1 ga teng. Ko'rishingiz mumkin. Endi Mahmud voy Mahmud yana bosamiz. Akbar get value bosamiz. Jasurbek Sadriddin mana ko'rsangiz mumkin bizdagi yuzlar soni 5 ga teng deymiz. Endi nima qilamiz? Shu joyiga yana nima qo'shsak bo'ladi? Yuzerlarni filtrini qo'shsak bo'ladi va shu bilan agar filtrni qo'shaman, shu o'rinda compute property'ni composition API'da ishlatilishini ham birgalikda ko'rib ketishimiz mumkin. Hozir biz compute metodi yordamida bu yuzerlarni filtr qilishimiz mumkin. Qanday qilib deysizmi? Bu narsani nima qilamiz? Masalan, men Akbar deb yozsam hamma yuzlar o'chib ketishi kerak, faqat Akbar degani qolishi kerak. Yoki ablan boshlanganda bu yoq o'chib ketishi kerak. Xuddi
kompyuterda search qilganda yoki boshqa narsani filtr qilganda shu kerakli narsani bizga olib kelib berganda xuddi shunaqa yusunda bajaramiz. Endi birinchi navbatda computed property'dan faydalanish uchun biz nima qilishimiz kerak? Bu yerda computed ni import qilib olishimiz kerak bo'ladi from view'dan. Endi bu yerda const deyman. Filter users deyman. Ya'ni bizga men o'sha ko'rsatganimdek userlarni filtrlab berish kerak bo'ladi va computed metodni chaqiraman va nima deyman bunga? Bizda hozir userlar bor. Ya'ni yuqorida o'tgandek usersga ref qilib o'sha arrayni berib qo'yganmiz. Endi o'shani biz filter qilishimiz kerak bo'ladi. Albatta computed bo'lgandan keyin return bo'lishi shart. Biz nimani filtr qilishimiz kerak? Yuqoridagi users.value ichidagi arrayning o'zini qiymatni filtrdan o'tkazishimiz kerak. Users'ni value'ni qiymatlan, ya'ni filtr qilaman. Ketdi. Filter metodi bor o'zi arrayni. Bu yerga user keladi. Va nima deyman? O'sha aytaman. Shu keladigan userim nima bo'lsa mana ushbu buyerdan user keladi includes degan metod bor nimani ichiga kirsa deyman ko'rishimiz mumkin ya'ni bu yerdan bu user keldi va bu nimani ichiga kirishi kerak bu yerga nimani berib yuboramiz? Mana bu yuqorida users degan arrayni berib yuborishimiz kerak bo'ladi. Shu yerda ozgina shoshdik, chunki ma'lumot bizaga hozir inputdan kirib kelish kerak. O'sha inputdan kirib keladigan narsa agar arrayimizda bo'lsa o'shani qoldirishi kerak va qolganlari o'chib ketishi kerak bo'ladi. Shuning uchun bu yerdan nima qildik? Array uchun ochib olgan edik, bizda input value o'sha bilan tekshirib ko'rishimiz kerak bo'ladi. Bo'ldi. Endi nima qilamiz? Usersni filter qilamiz. Filter qildik. Buni ichidan nima kirib keladi bizga? Albatta usersni o'zini emas, usersni valyusini filter qilishimiz kerak. Buni ichidan bizga user kirib keladi va bizga nimani olib kelib berish kerak bu? Ya'ni o'sha har birta keladigan user includes degan o'zini metodi bor va unga biz ya'ni inputdan kirib keladigan narsani berib yuborishimiz kerak. Inputdan bizga nima kirib keladi? Bu yerda ochib qo'yganmiz, ya'ni input value buni v modulga bog'lab qo'yganmiz mana yuqorida. V modulga input value berib qo'yganmiz. Va bu yerga input value'ni nimasini yuborishimiz kerak? Ichidagi qiymatini albatta value bilan olishimizga to'g'ri keladi. Endi computedda ishlatishimiz uchun bu yerga buni ham import qilishimiz kerak. Nima qilamiz? Filter users qilaman va v4 deb ro'yxatga chiqamiz. Bu yerda users bu yerda ekan. Endi bu yerda computedan kelgan narsani aylanib chiqish kerak. Filter users deb aylanib chiqamiz. Default holatda bunga ikkita user qo'shib qo'yaylik, shunchaki. Masalan, Jamshid va Hikmatulla degan. Hikmatulla. Default holatda tursin. Va Jamshid desam, mana ko'rishingiz mumkin. Endi birorta user qo'shib ko'raman.
Buni ham o'zgartirib qo'yishimiz kerak. Inputni qiymatini nima qilaman? Shunchaki et user deb qo'yaylik. Chiroyliroq chiqishi uchun bizda ikkita user bor. Chunki default holatda arrayga ikkita qiymat berganmiz. Va ikkinchisi reaktiv bo'lishi uchun albatta refdan foydalanishimiz kerak. Default holatda reaktiv emas deb buni oldingi darslarda tushuntirib o'tgan edim. Videomuz yozyapti. Endi tekshirib ko'ramiz. Nima bo'ldi? Masalan, Jasur et user Jasur qo'shildi. Mahmuddan qo'shildi va yana bosib ketgan uchun yana buni bossak, inputni to'ldiring deyapti. Bu yerda nima bo'ldi? Else ishlab ketdi chunki inputni qiymati olgandan keyin qiymatni yana bo'sh qilib qo'ygan edik. Va Saodat masalan. Voy, hammasi uchib ketdi. Refresh berardik. Ha, mayli. Ha, endi bo'ldi Saodat. Ramazon va hozir bizda ozgina menimcha noto'g'ri ishlayapti. Shunchaki. Ha, bo'ldi. Nima bo'lyapti bizda? Bu yerda men inputni searchiga ham, anusiga ham, add qilishiga ham qo'shib qo'ygan edim. Shunchaki hozir nima qilamiz? Bu yerda. Chunki hozir men search qilganda ikkita funksiya ishlab ketyapti birdan. Ya'ni funksiya ishlamayapti. Computerni ham bu yerga olib qo'ydim. Shunchaki userlarni filtr qilish uchun. Hozir biz add userni o'chirib tashlaymiz bu yerdan. Nima qilaman? Tepaga chiqaman. Bu tura qolsin. Va button endi kerak emas bizga. Qanday user qo'yishni ko'rdik reaktivda. Endi buttonga funksiya yozgan edik biz. Get input value degan. Buni ham olib tashlaymiz. Shunchaki ustiga bosamiz. Bu bizga kerak emas. Buni tushundingiz deb o'ylayman. Shunchaki men filterni hozir boshdan tushuntirib o'taman. Jasur, Hikmatilla va yana nima deb yozamiz? Ulug'bek. Ulug'bek Ramazon. Mana bizda hozircha 4 ta user bor. Get input value is not defined. Ay, bu yerda buni ham import qilib yuborgandik. O'xtashaymiz. Endi to'g'rilaymiz. Mana bizdagi userlar soni 4 ta. Agar biz filter qilsak, jamchit qolyapti. Ko'rishimiz mumkin. Yoki Hikmatulla. Yana Jahongir deb ham qo'shaylik. Ko'ramiz hozir. Bu yerdan Jahongirni ham qo'shib qo'yaman va Jamilani ham qo'shib qo'yamiz. Endi ketdi. Oltita yuzi bor. J'ni bosdim. Faqat boshi J harfi bilan boshlangani qoldi. Jamshid. M'ni bosam ham Jamila bilan Jamshid qoldi. Va bizni filtr to'g'ri ishlayapti. Endi buni ishlash prinsipini tushuntiraman. Bu yerda inputda vmodul qiymatini olishimiz uchun o'zgaruvchi ochgan edik. Input value default holatda refga solganmiz. Bo'sh turibdi va yuzlarda reaktiv bo'lish uchun Jamshid Hikmatilla, ya'ni oltita user qo'shganman. Endi computed property'ni ishlatish prinsipini tushuntirish uchun birinchi navbatda computed property'ni view'dan import qilib oldim. Ko'rishimiz mumkin. Endi const filter users deyapman, computed property'ni chaqirdim va return qilyapman. Users ichidagi qiymatlarni filter qilyapman va o'sha har bitta keladigan userni user degan deb olayapman bu yerda va agar user includes ya'ni nima deyapman? Agar birorta man user kelganda, masalan Jamshid keldi. Jamshid keldi. Agar shunga mos tushib ketaversa, includes input value, ya'ni bu yerdan includes ichiga oladi, true yoki false qiymat qaytaradi bizga. Faqat dedi, filter qilganda true qiymatlar bizga qolsin dedi. False'lar o'z kerak emas, ko'rsatma degan ma'noda. Default holatda hammasi turibdi. Agar men bu yerga biror nima yozsam,
menga faqat true bo'lganlarni filtrlab qaytarib beradi. Filtrda o'zi bizga error qaytarib beradi, buni bilamiz va bizga QR'ga ko'rishimiz mumkin. Agar maqsad bu yerdan console.log hozir nimaga computer property'ni o'zi qolib ketgan? Ha, endi bo'ldi. Console.log deyman. Nima deyman? Users'ni qiymatlarini chiqar deyman. Endi bu yerda faqat 6 ta nechta user bo'lsa hammasini bu yerga chiqarib beryapti. Shunchaki ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bu yerdan ko'rib bo'lmas ekan, shunchaki men filtr qilganda nechta user qolganini ko'rsatmoqchi edim. Ya'ni filter users kelyapti, usersni filter qilyapti. Includes, ya'ni input value'si o'sha userga teng bo'lsa, o'sha teng bo'lganlari, ya'ni true natija qaytaradiganlarni qoldir, filtrdan o'tkaz va natijani yana error qilib qaytarib ber ma'noda tushunyapmiz. Va input value'ni berib yubordik bu yerdan vModelda va undan keyin users'ni berdik for cycle'da aylanib chiqish uchun va return qilib filter users'ni bu yerga berib yubordik. Ya'ni users'ni o'rniga filter users qildik va biz yozgan algoritm bu yerda to'g'ri ishlayapti. Va ikkinchisi tomoni computed property'ni ishlatilishini shu bahona o'rganib oldik. Video yozyapti. Bugungi darsimiz shundan iborat edi. Menimcha juda tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Reaktivlik haqida ozgina bo'lsa ham qaytarib oldik. Menimcha muammo yo'q bu bilan. Computedni yaxshilab tushunib oldik. Agar qanaqadir savollar bo'lsa, albatta YouTube'da kommentariyada qoldirishingiz mumkin. Video yuklanadi YouTube'ga. Barcha savollarga javob berishga harakat qilaman. E'tiboringiz uchun rahmat.